Vatan insonga baxt iqbol beradigan zamindir. Abdulla Avloniy aytganidek, har bir kishining tug'ilib o'sgan shahar va mamlakatini shul kishining vatani deyilur. Har kim tug'ilgan o'sgan joyini jonidan ortiq suyar. Shunday ekan, jonajon vatanimiz tinchligini himoya qilishdek g'oyat sharafli va mas'uliyatli vazifani ado etib kelayotgan mart o'g'lonlarimiz shaniga har qancha tasannolar aytsak arziydi. Davlatimiz rahbarining 2023 yilning 14 dekabr kunidagi O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlar tashkil etilganligining 32 yilligini hamda vatan himoyachilari kunini nishonlashga tayyorgarlik ko'rish va o'tkazish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoyishida belgilangan vazifalar ijrosini ta'minlash maqsadida joylarda vatanparvarlik tadbirlari bo'lib o'tmoqda. Bugungi tadbirimiz vatanparvarlik doirasida o'tkazilayotgan tadbir hisoblanib, asosan yoshlarimizda qishki ta'tilgi vaqtlarini mazmunli o'tkazish maqsadida tashkillashtirildi. Bugungi tadbirimizda qurolli kuchlarimiz kuch tuzilmalarini qurol aslahalari, harbiy texnikalar namoyish etilyapti. Bundan asosiy maqsadimiz yoshlarimizga harbiylar hayoti, harbiy xizmat haqida tushuncha berish ularga taassurotlar qoldirishdan iboratdir. Yoshlarni ona vatanga sadoqat ruhida tarbiyalash, aholiga qurolli kuchlar tizimida amalga oshirilayotgan islohotlarni yetkazish, uning salohiyatini namoyish etish maqsadida Milliy gvardiya Buxoro viloyati bo'yicha boshqarmasi tashabbusi bilan viloyat qo'riqlash boshqarmasi, O'zbekiston yoshlar ittifoqi Buxoro viloyati kengashi, Buxoro harbiy garnizoni, viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi, O'zbekiston mudofaasiga ko'maklashuvchi vatanparvar tashkiloti bilan hamkorlikda Buxoro tumani Zarmanoq mahallasida xalq va armiya bir tanu bir jon shiori ostida vatanparvarlik festivali tashkil etildi. Bunda festivallarni o'tkazishdan asosiy maqsad qishki ta'tilda o'quvchi yoshlarimiz bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish, vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, vatanga bo'lgan mehrlarini yanada oshirishdan iborat. O'ylaymanki, bunday festivallar yoshlarimizga juda katta qiziqishlar uyg'otmoqda. Bunday tadbirlarimiz 14 yanvar kuniga qadar joylarda, tumanlarda, kichik ovullarda davom etadi. Festivaldan ko'zlangan asosiy maqsad prezidentimiz tomonidan ilgari surilgan armiya va xalq yakdilligini, yoshlarimiz qalbida armiyamiz bilan faxrlanish tuyg'usini hamda vatan himoyachisidek olijanob kasbga hurmat ehtirom hissini yanada kuchaytirishdan iborat.